Assalomu alaykum hammaga qadrdonlar, obunachilarimiz. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishtirganimdan juda ham xursandman. Sizlar Barakot kanalidasizlar, sizlar bilan esa har doimgidek tilab bo'ldi, do'stlar. Bugungi videorolikimiz butun O'zbekistonda sotiladigan avtomashinalardan tayyorlanganman. Xudo xolasa sizlarga yoqadigan videorolik bo'ldigan umiddaman. Labo so'ragan obunachimiz bor edilar. Labo, xudo xolasa chuqur ko'rinishdagi labo edi. Obunachimizga taqdim etamiz, xudo xolasa. So'ralgan avtomashinalarda hammasi bor aytarli. Yana bir gap azizlar, narxlar masalasida ko'p tortishuvlar yuzaga kelyapti. Narxlar qimmat degan izohlarga ko'p ko'zim tushyapti. Shunga to'xtalib o'tsam, azizlar, bu narxlar aytilish narxlari. Aytilish narxlariki, xo'p aytaylik, 6500 dollar narx aytilgan avtomashina bo'ladigan bo'lsa, uni siz qo'rqmasdan 6000 ni pastda so'rashingiz mumkin. 5600 dollar, 5700 dollarda baho berib savdolashib bemalol sotib olishingiz mumkin azizlar. Buni menimcha o'zbekligimizda qiyin joyi yo'q. Shuning uchun shuni innovatsiya olasizlar degan umiddaman. Endi men misol uchun ularni egalariga telefon qilib, narxini tushirtirishga imkoniyatim yo'q. Bozorda emasmiz, to'g'ri tushunasizlar. Xudo xolasa bozorlarimiz ochilib qolsa, o'sha o'zimizni savdolashilgan videoroliklar xudo xolasa e'tiborlaringizga taqdim etishda davom etamiz azizlar. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Men esa sizlarga o'sha yaxshi niyatlarimni bildirib qolaman. Sizlar sog'lik, tinchlik, xotirjamlik sizlarni hech qachon tark etmasin. Video rolikni boshlaymiz. Qadrdonlar, mana ilk ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz Nexia 2 Pro 6 motorda 2016-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina, rangi oq ko'rib turganlar endi. Hop, yurgani 120 000 km yurgan, lüks konditsioner avtomashina, gaz ustanovka qilingan. Avtomashina to'g'risini aytsam, yana o'sha gap, o'zimga ham yoqdi. 120 000 yurgan bo'lishiga qaramasdan, holati yaxshi, chiroyli avtomashina. Namangan shahrida ekan. Zapaskalari tushmaganini ko'rishingiz mumkin. Hop, narxi 6700 dollar kam bor aytilyapti. Ekranda raqamlarga qo'ng'iroq qilib, behizalat narxini tushirib olishni ham mumkin aytib o'tgandi. Keyingisi Chevrolet Cobalt avtomashinasini rosa puliga yarashasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan 4-payz avtomat korobka. Yurgani 130 000 km yurgan ekan. Ko'rishni ham mumkin, nihoyatda istarali avtomashina. Egasini agar generalniga ko'ndiriladigan bo'lsa, nomeri ham nihoyatda chiroyli. Xo'p, rosa maqtadi. Chiraskalar haqida ma'lumot yozilmagan avtomashina benzinda. Xo'p, mana navrotlari ham bor, rul qo'yilgan, magnitofon qo'yilgan. Abagrev sidinasi yo'q ekan ko'rishimiz mumkin. Xo'p, narxi 8 000 dollar. Bu aytilyapti. Yerlardan bog'lanib ko'rasizlar. Gentra avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Pozitsiya bo'yicha 1. Birinchi payz avtomashinamiz, rangi qora, benzin gaz ustanovka qilingan avtomashinaga. Oqqo'rg'on tumani ekan, endi qaysi viloyatga qarashli Oqqo'rg'on tumani ochig'ini aytsam bilmayman. Срочно sotiladi, faqat naqdga, mashina ideal holatda degan ta'rif berilyapti avtomashinaga. 200 000 km yurgan avtomashina, narxi 8 000 dollar baho aytilyapti ekan. Egalari bilan bog'lanib to'liq ma'lumotni olishlar mumkin azizlar. Keyingi avtomashinamiz 3-7 nomerlari bilan Gentra avtomashinasi. Nomerdan bilishlar mumkin, Toshkent shahar. 70 000 km yurgan, 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Pozitsiya bo'yicha 1, rangi mokri asfalt. Xo'p, avtomashinaga gaz o'rnatilmagan ekan. Avtomashina 1 euro deyapti, kraskasi toza 100%. Kilometri halol o'ziniki degan. O'sha 50 euroga chiqib qaytib kelganlardan bilishimcha, nimaki u Deo emblemada. Narx 9200 dollar aslida. Narx xudo xolasa yaxshi, ma'qul keladigan narx. Hop, keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, yap-yangi emas. Yurmagan, 1400 km masofa bosib o'tgan ekan avtomashina, salon holatlari.
Zavod holatidagi hech qanday o'zgarishlar yo'q, gaz ham o'rnatilmagan, mana shunday benzinda. Kattaqo'rg'on tumani ekan, Samarqand viloyat, Kattaqo'rg'on tumani. Yurishlar mumkin o'sha o'zini holat, zavod holatida turibdi avtomashina 8300 dollar. Narx aytilyapti, egalari bilan bog'lanib, to'liq ma'lumotlarni olib, narxlarni talash tortish qilib olishlar mumkin azizlar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz Labo 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 6700 km yurgan ekan avtomashina. Avtomashina Gulistonda. Gaz manimcha o'rnatilmagan, rasmda ko'rinmayapti, ma'lumotlarda ham yozilmagan. Faqat yozilgan shu 6700 km yurgan, 8200 dollar narxi, Guliston shahrida avtomashina. 2018-yil. Endi yiliga nisbatan 8200 dollar menimcha yomon narx bas. Undan keyingi avtomashinamiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan, yangi 28 km yurgan avtomashina. Salondan uyga. Daj uyga ham o'xshamayapti, rasmdan ko'rishlar mumkin. Osha bir mashina sotadigan joyda, Namangan shahrida avtomashina 9100 dollar narx aytilyapti avtomashinaga. Zavod holatida avtomashinaga o'zgarishlari yo'q. Ekrandagi raqamlardan to'liq ma'lumotlarini olib savdolashishlar mumkin azizlar, bozorlayversin, salomat bo'linglar. Keyingi avtomashinamiz ham o'sha Labo so'ragan obunachilarimiz uchun. Labo avtomashinasi 2019-yil bunisi. 200 km yurgan. Endi 3 xil deganim, bittasi zavoddan yangi chiqqan 2020-yil, bittasi ozroq yurgani, bittasi yili eski yurmagan avtomashina. 200 km masofa bosib o'tgan avtomashina benzinda. Bu ham Namanganda ekan. Mana azizlar, yilini hisobiga pashta ichida 600 dollar kam baho aytilyapti. 8550 dollar. Narx aytilyapti avtomashinaga. Aytib o'tdim, Namangan viloyatida avtomashina. Egalari bilan bog'lanib, to'liq ma'lumotini olib, savdolashib olishlar mumkin azizlar. Undan keyingi avtomashinamiz esa Matiz avtomashinasi. Xo'p, 2015-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha 3 berilyapti endi. MX Lux kondisioneri bor, 185 000 km yurgan avtomashina. Holati yaxshi, gaz o'rnatilgan. Xo'p, narxi 4300 dollar narx aytilyapti avtomashina Toshkent shahrida. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda to'liq ma'lumotlarini olib savdolashishlar mumkin avtomashina. Bilishimcha narx yomon aytilmayapti, endi tushib beriladigan narx bo'lsa albatta. Keyingi avtomashinamiz Chevrolet Spark avtomashinasi. Xo'p, GCV svetda 2014-yilda ishlab chiqarilgan, pozitsiya bo'yicha 2. 134 000 km yurgan avtomashina, narxi 5500 dollar narx aytilyapti. Avtomashinaga gaz ustanovka qilingan. Avtomashina Toshkent shahriniki azizlar. Tashqi ko'rinishidan yaxshi baho berish mumkin. Rul qo'yilgan mana hozirroq. Rasxod qilingan avtomashinaga 134 000 km yurgan aytib o'tdim. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishlar mumkin azizlar. Keyingi avtomashinamiz ham oq rangdagi Spark avtomashinasi. Xo'p, avtomashina ikkinchi pozitsiya 2018-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani haqida to'liq ma'lumot berilmagan sizlar. Narxi 6500 dollar narx aytilyapti. Shuna ma'lumot berilgan xolos, borini aytdim. Qoniqtirmagan ma'lumotdi. Egalari egasiga telefon qilib bog'lanib olishlar mumkin. Avtomashinaga mana 222 Mercedes faralar qo'yilgan. Ekranda raqamlari bemalol bog'lanib, to'liq ma'lumotni olasizlar degan umiddaman. Oxirgi avtomashinamiz Chevrolet Tracker avtomashinasi. Tracker so'ragan obunachimiz ham bor edilar.
İltimos yerda qoldirmagan holda Farg'ona viloyatidan Tracker avtomashinasi 56200 km yurgan avtomashina pozitsiya bo'yicha 2. Hop, avtomashina benzinda. Mashina urilmagan, toza ekan, kraskasi, rixtofiyasi ham yo'q deyilyapti. Ustiga borib bemalol tekshirtirib olishlar ham mumkin. Narxi 16200 dollar. Azizlar, sizlarga o'sha yaxshi tilaklarimni bildirib sizlar bilan xayrlashaman keyingi videorolikgacha. Kommentariyalarda o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik sizlarni hech qachon tark etmasin azizlar. Xayr.